8 yoshga borganimda otam qamalgan. Bir kunda ulg'ayganman. Bu otam rahmatlini sudida ishtirok etganim bo'lgan. Va man kichkinagina qizni kattalar nimagadir sud zaliga olib borishganda, man mana shu jarayonlarga ko'pincha qarshiman. Bolalarni ruhiyatini o'shanga og'ir voqealar bilan zaharlamaslik kerak ekanda. Va man o'sha panjara ortida ozib, kichkinagina bo'lib ketgan otamni ko'rib, judayam yomon ahvolga tushganman va mani ichimda "Man qutqarishim kerak" degan bir fikr uyg'ongan. Ya'ni onamni siqilishlardan qutqarishim kerak va otamni ko'nglini ko'tarish uchun juda ko'p xatlar yozardim qamoqxonaga. Deyarli har kuni xatlar yozardim. U xatlarim borardi, bormasdi, man uni bilmayman, lekin man umuman xatni yozib, onamni qo'liga tutqizardim, "Adamga jo'nating". Va har doim o'sha xat yozganimda "Dada, sizni yaxshi ko'ramiz, sizni sog'indik" deb yozardim. Vaholanki otadan juda katta qo'rquv bo'lgan manda va ko'p kartinalar ko'zimni oldida qolib ketgan. Va mana shu bolalar bilan ishlayotgan paytimda ota onalarga aytamanki, hech qachon urush janjallarni bolalar ko'rmasin, bolalar oldida bular muhokama qilinmaydi. Mana shu ota onani bir birini sevgisini, bir biriga bo'lgan muhabbatini, bir biriga bo'lgan hurmatini ko'rish kerak bolalar. Shundagina ular hayotda katta bir maqsadlarga qiyinchiliklarsiz erishadi degan bir fikrlarni aytaman.